Assalomu alaykum, hurmatli Rakurs UZ kanali kuzatuvchilari. O'zbek futbol muxlislari uchun xushxabar. Yengil jarohat sabab bir nechta uchrashuvni o'tkazib yuborgan Eldor Shomurodov mashg'ulotlarga qaytdi. Genoa klubi rasmiy Instagram sahifasida Shomurodov ishtirok etgan mashg'ulotlardan fotolarni e'lon qildi. Do'stlar, agar siz Rossiyadan O'zbekiston SIM kartalariga, internet provayderlariga yoki plastik kartaga pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz, UzPay ilovasini Play Marketdan yuklab oling. Ilova ichida xizmat yordami ham bor. Tushunmaganingizni so'rab olasiz. UzPay.biz tezkor va ishonchli to'lov. Klub matbuot xizmatining xabar berishicha, o'zbekistonlik hujumchi Eldor Shomurodov jarohatidan butkul tiklandi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, Eldor Shomurodov jarohati sababli Sampdoriya, Torino va Romaga qarshi o'yinlarni o'tkazib yuborgan edi. Vadim Abramov futbolchining bugungi holatini inobatga olib, bu safar uni terma jamoa yig'iniga chaqirmadi. Xabaringiz bor, yig'in doirasida O'zbekiston milliy terma jamoasi Suriya va Iroqqa qarshi o'rtoqlik o'yinida maydonga tushishi rejalashtirilgan bo'lib, milliy jamoaning ayni paytdagi eng yaxshi hujumchisi bu safar o'yinlarda ishtirok etmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, Eldor Shomurodov A seriyaning 8-turi doirasida Udinese klubiga qarshi o'yinda maydonga tushishi mumkin. Genoa Udinese'ga qarshi o'yinni safarda o'tkazadi. Uchrashuv joriy yilning 22-noyabr kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan. Biz ham yurtimizning tezroq o'z formasini tiklab, ko'plab gollar urib muxlislarni xursand qilishini tilaymiz. Aziz kanal kuzatuvchilari, siz nima deb o'ylaysiz? Eldor Shomurodov Udinese'ga qarshi o'yinni asosiy tarkibda boshlaydimi yoki zaxiradan maydonga qo'shiladimi? Bu safar gollar hisobini ochadimi? Ushbu savollarga javoblaringiz va fikrlaringiz biz uchun qiziq. Like bosib, do'stlar bilan baham ko'rishni unutmang. Salomat bo'ling.